İctimai tarmoqdagi obunachilarimizdan kelgan savollar. Aytishdiki, mana hozir lor a'zolari turli xil yo'llar bilan operatsiya qilinadi. Masalan, lazer deyishadi, endoskopik deyishadi. Shular haqida qisqa ma'lumot berib o'tsangiz. Savol uchun rahmat, ajoyib savol. Chunki nimaga? Chunki burun lor a'zolarini hozirgi kunda zamonaviy endoskopik xirurgiya deyiladi. Bu katta imkoniyat yaratadi. Kimdir lazer ne deydi, kimdir endoskopiya deydi. Umuman hammasini hozirgi kunda lor a'zolarining endoskopik jarrohlik amaliyotlari juda rivojlanib ketdi. Chunki bu ish ustida barcha o'sha hozirgi kunda klinikani o'zining mutaxassislari o'z ustida o'sha dunyoning rivojlangan davlatlarida malakasini oshirib shu o'zimizda amalga oshirilyapti. Demak, o'sha endi hozirgi kunda o'sha endoskopik xirurgiya deydi. Odamni o'sha ko'zi yoki qo'li yetmagan joyiga o'sha endoskop yordami orqali kirib, ma'lum bir o'zini o'sha instrumentlari orqali chediashi, ya'ni maksimal o'sha jarohat yetkazmasdan burun va burun yondosh bo'shliqlar xirurgiyasi o'sha endoskop orqali amalga oshiriladi. Bu nafaqat xirurg uchun, bemor uchun birinchi o'rinda juda qulay va yaxshi imkoniyat beradi. Hozirgi kunda o'sha butun barcha kliniklarda rivojlangan. O'zbekistonning barcha kliniklarida hozir endoskopik xirurgiya rivojlangan.